170 uchun savolda qanaqadir x elementda a izotopi bo'lgan ekan, mana shunga alfa ta'sir ettirilganda b izot y ning b izotopi hosil bo'libdi. Bunda ham xuddi shunday, x ning a izotopi alfa zarracha va z ning s bu qanaqadir qiymatda endi yuqoridagi masalalar s izotopini hosil qilibdi. B ni c ga nisbati 1.5 ni berar ekan. Ana endi bizdan s ni so'rayapti nimaligini. Bu nima degani? A ga alfa qo'shilganda alfani bilamiz, massasi 4, zaryadi 2. A ni massasi 4 ga ortadi va B ni hosil qilyapti. Ya'ni A ga B ni A ga 4 ni qo'shsak B ni beryapti, to'g'rimi? Ana endi A dan alfa chiqib ketyapti va S hosil bo'lyapti. Ya'ni A dan 4 kamayapti-da alfa va S ni hosil qilyapti. Ana endi bizda B va S bor. B A plus 4 ga teng ekan, B ni o'rniga olib chiqib qo'ysam bo'ladi. S A minus 4 ekan, S ni o'rniga olib chiqib qo'ysam bo'ladi. Shunday qilib A ni topib olaman. Ya'ni A dan 4 ni ayirib tashlasam S kelib chiqadi. Bizdan S ni so'ragan. Demak, yozib olaman. A plus 4 taqsim A minus 4 teng 1.5. A plus 4 teng 1.5 A minus 6. 10 teng 0.5 A. A teng 20. Demak, A 20 ga teng ekan. Mana bularning o'rnida 20, bunisining o'rnida ham 20 bo'lgan ekan. Ana endi 20 x parchalanyapti 4 2 alfa plus hosili bo'lyapti z 16 bo'ladi. 20 dan 4 ni ayiramiz, 16 kelib chiqadi. Demak, bizdan z ni atom massasini so'ragan, demak 16 ga teng, to'g'ri javob A javob bo'ladi.